Barcha barchaga meni tinglab turgan Zanjirbek Zokirov Apparat Obzor kanali. İltimoslarga ko'ra Electro Voice deyishdi. To'g'risi juda ham kamyob kolonka. To'g'ri zo'r firminli kolonka, no topish qiyin. Hozir bitta do'konga kelib topdim, mana kelib ko'rishlaringiz mumkin. Electro Voice original kolonkasini topdim faqat. Usitlari yo'q. Endi dabavishni sutli boshqa sutlar bor, lekin elektrovoyizniki yo'q. Hozir videoda ko'rsatib o'tamiz, o'sha kolonkalarni orqalarini o'rnatib ko'rsatamiz. Hozir bu yerda 15 yil. Xo'p, narxlariga keladigan bo'lsak, o'sha original garantiya bilan beriladi. O'sha 15 yil shu drayveri, o'sha original kolonkasi bilan $550 ekan. Xo'p, nizasi ham ozgina naq 600 shu atrofda ekan. 4 ta kolonkasini olsanglar 1200-1300 ga olsanglar bo'lar ekan kolonkasini o'zini. Buni ichini ochib ko'rsatib berishga ruxsat yo'q, to'g'risi, chunki magazinda original o'sha zavoddan kelgan bo'yicha hali ochilmagan ekan. Mana plombalari ham turibdi. Mana orqalarini ko'rsatib, chuvarni qo'yib o'tamiz. Ishlatib ko'rishga harakat qilamiz hozir. Hop, hozir ikkita sredini ulab, to'g'ri endi zo'r usitil bo'lmasa ham, M Sound degan usitilimiz bor, mana Electro Voice original o'sha pultda yoki kanetsi yo'q, o'shaning uchun o'zidan faqat tekshirib ko'rsatib beramiz hozir. Bo'lmasa ham. Hozir shunur bitta bo'lgani uchun bu yerda hozir bitta kanalda ikkalasini ulab ko'rdik. Yana bir tekshirib ko'ramiz. Ko'rib o'tdik, hozir ishlatib o'tdik. Agar o'zini o'sha elektrovozni usilchida, kanesi, krasiveri, ekolayzeri bo'lib turib, o'ziga qo'ysa, umuman boshqacha zvuchaniya beradi. Hozir original bo'lib turib, shunaqa zo'r zvuchaniya beryapti. To'g'risi, o'zimga ham xudo xolosa shunaqasidan olishga harakat qilamiz. Ko'rib o'tdik. Barcha-barchaga rahmat. Xudo xolosa boshqa videolarda yana ham qanaqadir takliflar bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qolsangiz bo'ladi. Barcha-barchaga rahmat.